oldingmi? Uni sen eslab qoldingmi? Yo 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 ko'rib tanib oldingmi? Ko'rib oldingmi? Tanib oldingmi? Uni sen eslab qoldingmi? Yo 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 so'zlar bekorga aytilgan emas. Hali u to'g'rida hech kim bilgan emas. Hali bunaqasi hech kim ko'rgan emas. Bunaqasi hali dunyoga kelgan emas. U prosta DJ Lazy nomi bilan tanilgan, lekin bu nom uning fazilatidan yiroq. U yalqov emas, erta-yu kech ishladi. Shu damga kelib u o'zini oqladi. Boshdan bir borligini isbotladi. Chunki u harakat qilib bir kun emas, 3 kun emas, balki yillar davomida harakatda bo'ldi. U ko'zlagan maqsadiga erishdi. Uni hamma og'aynilari tan olishdi va u hammasini amalga oshirdi. Tuni kun uxlamasdan, ko'zlarini yummasdan, ilhomni qochirmasdan, uyquga yo'l bermasdan, qalamni qo'lga olib, tayyorlan olib, xayolini to'plab, mavzuni tanlab olib, yozadi sizlarga rap, hammaga yoqadi deb, ertalab turib, hammaga o'qiyman deb. To'g'ri, balki u Eminemda yozolmas, balki yozganini Detsida o'qiy olmas, lekin bular unchalik muhim emas. Bu yo'ldan uni hech kim qaytara olmas. Ko'rib tanib oldingmi? Ko'rib oldingmi? Tanib oldingmi? Uni sen eslab qoldingmi? Yo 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 ko'rib tanib oldingmi? Ko'rib oldingmi? Tanib oldingmi? Uni sen eslab qoldingmi? Yo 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 bu so'zlar bekorga aytilgan emas. Hali men to'g'rimda hech kim bilgan emas. Hali bunaqasini hech kim ko'rgan emas. Bunaqasi hali dunyoga kelgan emas. Yo'q, hali meni unchalik tanimaydi. Meni nimalarga qodirligim bilmaydi. Qayerlarda qolib ketgan rapni tinglaydi. Rap desa birinchi bo'lib chiqib eslaydi. Uni hammasi bu flow, unda ma'no yo'q. Lekin senga baribir, seni ko'ngling to'q. Ular uchun bizni forishda joy yo'q. Ularga endi kamni qilarda shu o'rda o'q. Sen bilib ol, DJ Lazy tanib ol. Men aytgan gaplarni ma'nosini bilib ol. O'zing bu so'zlarni mag'zini chaqib ol. Harakatingni qil, o'tirmay qolib lol. To'g'ri gohida kuldirib, gohida yig'latarman. Matnlarimga hamma narsani qo'shib o'qiyman. Masalan, sening hayoting, mening hayotim, boshimdan o'tganlarim, tushimda ko'rganlarim. Rap oddiy qiziqish emas, kapishon emas, keng shalvar emas, xullas kiyinish emas. Rap bu demokratiya, bu mening hayotim. Ko'zlarim, yuragim, dardim, quloqlarim. Rap meni g'amginonlarda ovutadi. Rap meni jahlim chiqqanda sovutadi. Yo, rap meni do'stlarimni birlashtira oladi va xudo xolasa o'sha rap meni ko'taradi.